Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohiddilla. Shu bugungi videomiz sotiladigan 45 ta qo'yimiz bor, bo'g'izlar, shularni ham aytib o'tamiz. Keyin ichkarida ham, fermanjida ham mollar bor. Bitta-ikkita ulardan ham ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boring. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga ham videoni podarish qilishlarini so'raymiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsalar, shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa, obuna bo'lsalar, sizlarga doim videolarimiz borib turadi. Bugun hafta kuniga dushanba, sanamiz 20-dekabr 2021 yil, manzilimiz Andijon viloyati Sharxon tumani Kannachi mahallasi. O'zi yaqinda telefonlashib kelaverasizlar. Ko'rib turgan nomlaringizni oxirida o'zlar aytib o'tiladi. Bu yerda hozir 2 yasharli 3 yasharli qo'ylar aka. Tug'ish yaqinda qaysi oydan boshlanadi aka endi ular? Hozir yanvarda boshlaydi. Yanvarda boshlab fevralga ham o'tadimi? Yanvar, fevralda ham tug'adi. Tugatoradi? Yanvar, fevral tug'adi. Tug'adi. Yanvar, fevral hammasi tug'adi, hammasi. Hammasi ikkinchi birinchi tug'ishiga kelganda shunaqa qo'ylar. O'zimizni mesni qo'ylar. Mesni o'zimizni qo'ylar. Hammasi bu yerda bo'g'oz 45 ta. Shu yanvardan boshlab fevraldagi oyi ham tug' bo'ladi deyildi. Yuvoshligi, bularda sog'lom hamma yo'q, sog'lom. Yuvoshlik, sog'lom. Endi ular emlashlar bo'lgan, shunaqa qilib. Mobodo haqida so'raganlar yana bor. Yana bor deyildi. Telefonlashaverasizlar, hozir bu yerda ajratilib sotilayotgani, yana kerak bo'lganlarga telefonga kelib sizlarning gaplashish iloji bor ekan. Hozir shu yanvardan boshlab fevral oyi tug'ib bo'ladigan qo'ylar 45 ta bu yerda soni. O'zimizni mesni qo'ylar, mana katta kichigi, mana shu o'rta ma'lumlar katta qo'ylar, bundan o'rtacha qo'ylar, shunaqa yana kelib ko'raverasizlar yana kam ko'sini. Sog'lom, shu vaksinalar anaqa yuklar qilingan deyildi, hamma yo'q qilingan deyildi. Ular endi necha pulni bog'atlayapti aka? Nech puldan bahosi? 2 million deyapti. Kam bor. Kelishtirib. Kelishtiriladi. 2 milliondan bahotildi. Telefon qilib gaplashaverasizlar. Bo'ladi aka, qo'yavering. Endi ketishaversin, ho'p bo'ldik. Telefon qilaverasizlar, 2 milliondan bahotildi shu yanvar boshlanadi. Tug'ishdi, fevral oyi tugatadi ekan bular. Mana ular mana kattaroq qo'ylar ekan mana. Ichida kattalar shular. Mana ular ozgina kichinaroq endi. Ko'rinyaptigan bo'lsa kerak, o'z ko'zlaringizga ham yaxshi ko'rinyapti shekilli. 2 milliondan bahotildi. O'zimizni mesni qo'ylar. Telefon qilib gaplashaverasizlar, endi molni ko'rsatamiz. Ularni yaxshilab ko'rib olsalar ham shu atabirgan tanishtirishlangan videoni patrisa qilib olganlar yoki akamizni nomerini aytib olsalar ko'rmaganlarga atabirgan tanishtirishlarga ham yordam bo'ladi. 2 milliondan endi qo'y suyiga yopdi o'yinga menimcha kelishtirib beriladi. Dehqonchilik bu. Yani aytmoqchi, dehqonchilik qo'ylar. Ancha oldin olingan endi ba qilib. Shu adadan tushirilgan firmaga olib kelingan payti hozir dehqonchilik hamma yo'q joyda telefonga gaplashaverasizlar. Mana hozir aytgan mollarni oldiga kirdik. Bular bo'g'oz aka. Bo'g'oz. Nechinchisini tug'adi aka bular? 3-sini. Ikkalasi ham. Ikkalasi ham katta mollardan ekan. Hozir yoniga o'tib ko'ramiz. 3-sini tug'adi ham bo'g'ozlar. Sotiladi dehqonchilikda bularmi? Dehqonchilik yaqinroq ekan. Yana solishni boshlabdi. Ikkalasi ham bir xil shu. Keyingi oy 10-15 kunda tug'adimi? Xolos. Shu 10-15 kunda tug'adi. Endi ozgina qorong'ilik qilayotgan bo'lishi mumkin. Tashqariga chiqib qolmadik. Menimcha yaxshi ko'rinsa kerak bu yerda ham. Shu shved parodalardan firmanchidan kirib olyapmiz. Shu ikkalasi ham shu 15 kun, 20 kunda tug'adi, 3-sini tug'adi ham. Mo'siyati baland ekan. Bo'ylari bir xil shu 1.35 atrofida chiqadigan katta mollar. Mana shu semizi. Keyin naryondagi ikkalasi sotiladi. Telefon qilib gaplashaverasizlar, hozir pullarni so'raymiz, ma'lumotlarni so'rab bo'ldik. Endi yana ozgina yorug'lik qilyapti, yorug'lik beryapti. O'zi semiz ekan, lekin mana shuni. Mana shu katta mol ekan. O'zi endi ozgina ozroq bundan ko'ra. Ikkalasi ham shu 3-sini tug'adi. 20 kunda tug'sa kerak. Uni 3 milliondan kam bor, ikkalasi 3 milliondan. Ular kuragi bosmagan, 8 ta. 8 ta. Yuvoshligi ham yuvosh, ha? Ayib yo'q, xudo xolasi, ayib yo'q. 3 milliondan bahotildi, katta molim o'zi semiz ekan. Uni ozgina ozroq, lekin bo'ylari ikkalasini ham yaxshi. 3 milliondan kam bor. Atrofida telefon qilib gaplashaverasizlar, mana pullari hamma yo'qotildi. Qiziqqanlar yoki tanishtirishlangan videoni patrisa qilib olsalaring, atabirgan tanishtirishlarga ham yordam bo'ladi.
Telefon numarı da etmeyin dedik. 93-630-40-30 630-40-30 Telegram var. Uzadan yazganı var. Var. Uzadan yazı uğraşlarım. Telegram var. 33-065-41-15 Aşında var mı? Telegram. Yükselim de. İki de var. Nereksi de var. İkiler numara gelen alakalı sınavı bulurdu. Birincisi yazılanın Telegram var. Yazı uğraşları. Az yine bu sefer kurağını kısayımını köşüp koyduk. Önce aşkı yönünü çekildi. Şimdi hoşuna gelen videolarımız yoksa abone olup koyduk. Sizlerle devam videolarımız bulup duradı. Sizlerle o kadar yamanla çırıp olsa, hayvanla çırıp olsa alışkılı yürüp olasılar. Yok ki tanışmışlar yine videonu patırsa korsalarını. Ahtayı bir gün taşmışlar, gemi yordamı polar. Sağ olun, salam olun. Zorla korkulup duyamın eşlerine, tamışımlarına rahmet edip olamız.